Ha, seni molopar, nimaga meni kechalar nimaga okilab chiqding mana shunda? Uraymi bitta? Sen urmayman. Bu safar yana akillagan, birorta ham ovqat bermay qo'yaman. Shunday. Ye, rost. Ye, maktabga kech qolaman hozir-ku. Maktabga kech qolamiz, do'stlar. Soat 8 bo'pti, 8 ham bo'pti. Ustoz o'ldiradi hozir, yomon o'ldiradi, do'stlar. Xo'sh, do'stlar, yuvinib chiqay birinchi navbatda. Yuvinib chiqay. Yo'q. Xo'sh, yuvinib chiqdim. Mana bu yerdan qo'l yuvib olaman. Xo'p, salomlashishim kerakmi, do'st? Video olyapman, do'stlarim bilan salomlashishim kerak, obunachilarim bilan. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan man Dead Fox. John, bugungi rolikimda maktab serialining birinchi qismini olamiz. Unda videoni boshladik. Videoni boshlashdan kanalga obuna bo'lib, like bosib, videoni oxirigacha ko'ring. Albatta juda ham qiziqarli bo'ladi. Kimga e'tibor bermaysizlar, Steve qolibdi. Boshqa videoda bo'lar, balki o'zimiz kerak. Xo'p, tezlashish kerak. Tez-tez narsani olish kerak, mashina olish kerak, kiyimlarni kiyim ol. Qo'l bo'lmayapti. Pullarimni, men boyman, do'stlar, plastik shart emas. Men boyman, короче. Pulim to'ladi bo'lmaydi. Pulim bor endi bo'ladi. Endi ana shulker degan narsani olish kerak. Bitta rus tili yo'q. Matematika bor, ingliz tili bor, ona tili bor, adabiyot bor. Oddiy daftar ekan. Bular yo'q. Xo'p, qilich olmayman, кирка olaman, buni olaman. Olaman, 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 olaveraman. Pulim bor edi ichida. Elektr shart emas. Olmos mayli, orstaga olaman, ovqat tovuq olaman, jijini olaman keyin. Keyin non olaman keyin. 16 ta non yetib bo'lsa kerak. Tovuqqa ja ko'p yemayman men. Xo'sh, endi ketamiz maktabga. Jo'naymiz. Yeb olamiz ovqatni. Bo'ldi, endi ketdik. Qo'limizni bo'sh qilib olamiz. Men, do'stlar, yaxshiyam meni mashinam bor-a. Bo'lmaganda bormi? Voy, vo, allaqachon qayerga ketib qo'yganlar. Xo'sh, mana meni mashinam. Judayam zo'r mashina. Bu yoqqa kiramiz. Mana maktab. Mana do'stimni mashinasi turgan bo'lsa kerak, millionerni. U ham millioner, menga o'xshagan. Eshiklarni yopib qo'yamiz. Ketdik endi. Maktabga kiramiz. Xo'p, mana kirish. Hozir maktab mana bu yerda bu xona. Nimadir deyapti. Hech nima deyapti. Taq, taq, taq. Ustoz, kirishga mumkinmi? Nega kech qolding? Kir. Xo'sh, ustoz, men keldim. Ustoz, men keldim. Xo'p, ko'rdi. O'tir joyingga. Nega kech qolding? Yaramas. Ustoz, uxlab qolmay. Ha, uyqu qursidan kechasi bilan telefon o'ynaganmiding? Yo'q, ustoz, telefon o'ynamaganman. Men aqlli bolaman, dars qilgandim. Yo'q, qani ko'rsatchi. Ko'z ochma qildingmi? Yo'q. Unda nima vazifta qilganman deyapsan? Ustoz, shunchaki hazillashyapman. Hazil qursin, o'tir. Xo'p, ustoz. Ey, Jitil, qalaysan? Ha, yaxshi do'stim. Nega kech qolding? Ha, ish emas, seni ishing emas u. Ha, eshitdik, uxlab qolibsan. Ha, endi uxlab qolsan deb ustimdan kulish kerak. Yo'q, просто aytyapman. Ana do'stlar, meni millioner jitim. Xo'sh. Bugungi darsimiz matematikani olinglar. Tez bo'linglar. Matematika, matematika. Hoy, Netfokjon. Xo'p, ustoz. Vazifani ko'rsat. Vazifa qilmayotgandim, ustoz, aytdim-ku. Ha, yaramas, yolg'on gapirma. Qilgansan-ku. Ustoz, rostdan qilmaganman, ko'ring. Ustoz, olaveram. Ha, albatta. Yaramas 2 qo'ydim, kundalik yopki. Ustoz, kundaligim yo'q. A uni jurnalga qo'yib qo'yasizmi, ustoz? Iltimos, unaqa qilmang, ustoz. Jurnalga qo'ymang. Jurnalga qo'yaman. Ha ha ha. Ha, ustoz. Nega unday qildingiz, ustoz? Qo'ymay, dedim so'karlar meni. Menga farqi yo'q. Biz nima qilish kerak edi? Ha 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 ha. Dead Fox kichi, Dead Fox kichi. O, men qurolim bor, hozir hammani o'ldiraveraman. Xafa turinglar, shuning uchun. Ustoz, siz yeyishib ketdim, man chog'i o'tiray. Ha, chalma uni. Bu yoqqa ber. E, xo'p, ustoz, mana. Chalib ham bo'lmaydimi? Gap qaytarma, chalib bo'lmaydi-da, dars bo'lyapti. Senga kerak bo'lmasa, boshqalarga kerak. Ha, xo'p, ustoz. Yaxshi. Keyingi darsimiz ona tili. Olinglar. Ona tili, mana ustoz, ona tili. Azma qildingmi? Ha, ustoz, qildim. Obkel. Hozir, ustoz, olib kelaman. Tezlash vaqt olyapsan. Hozir, ustoz. Qilganmisan o'zi? Ha, qilganman. Mana, ustoz, olib kelyapman. Ya cho'zib yubording-da seni. Hop, ustoz, so'z oldi. Olaveraymi, ustoz? Ha, olishing mumkin. Hozir qilmanibsan-a yaramas. Pillar to'rt qo'ydim. Ustoz, 5 qo'y, 4 bajarganman berib. E, mana uni. Olaver vazifa qilganingga. Bu safar cholmagin, shunday? Bu safar cholsang, olib sindirib tashlayman shuni. Hop, ustoz, sakrayverasiz. Mayli. Xo'p. Ustoz, men ketaveraman uyimga. Iyi, qayerga ketasan? O'tir endi. Darslar tugamadi, yaramas. Xohlagan paytingda ketaverasan. Millioner o'g'li bo'lganing uchunmi? A, sen anavi millioner ham bor-ku, boshqa millioner. Jiydi. Avval ketmayapti-ku. Sen ham ketma, shunday. Hop, ustoz. Adabiyotmi hozir? Ha, adabiyot hozir. Men adabiyotdan she'r yodlamaganman, ustoz, lekin. Unda qilmagan qilganmisan unda Kalisbek? Ha, ustoz, men qilganman. E, mana qilganman, ustoz. Mana. Qilmabsan buni ham. Yaramas, ikki qo'yaman yana. Bugun o'zida ikkita ikki olding, bitta to'rt olding. Besh olma, besh ololmading-da sen bola. Qachon o'ylanasan? O'g'lon bo'lganman, ustoz. Gap qaytarma. Hop, ustoz, olaveray. Ol, ol, ol. Ha, mayli. Olaveramiz. Xo'sh. Ustoz, nima qilay endi? Maktabda nima qilinadi? O'shani qilasan. O'qiyman. O'qiysan-da hozir. Ingliz tili darsi bo'ladi. Ha, ingliz tili bo'ladi. Hali erta, ustoz, hali dars tugamadi. Yo'q. Nima, to'g'rimi? Yo'q, hali adabiyotga ancha bor tugashiga. Okey. Ingliz tilini olinglar. Hop, ustoz, olamiz. Qo'y meni o'g'lim, vazifa qildingmi? Ha, ustoz, vazifa qildim, man. Xo'sh, so'rayveramanmi so'zlarni sendan? Ha, ustoz, so'rayvering. Play deb aytasizmi, ustoz, hozir? Ha, shunday deyman. Play. O'ynamoq. Sit. O'tirmoq. Catch. Ushlamoq. Sleep. Uxlamoq. Destroy. Vayron qilmoq. Vayron qilmoq. Jump. Sakramoq. Speak. Gapirmoq. Bo'ldi, yaxshi yodlabsan. Ustoz, endi men kelaveraymi? Mana, ustoz, lekin oxirigacha yozmaganman, aytavering. Play. O'ynamoq. Sit. O'tirmoq. Speak. Gapirmoq. Catch. Ushlamoq. Yana qaysi nima edi? Destroy. Vayron qilmoq. Vayron qilmoq. Ustoz, siz tilingizda gapirib yubordim, bravo. Yaxshi-ku, yaxshi. Xo'sh, bunga ham 5 qo'yaman. Ma, olishing mumkin. Yes, ustoz, bunga 5 qo'ydingiz. Rahmat, ustoz. Ketib qolay. Ay, qani. Bunaqa yomonlashmaymiz. Xo'sh, ustoz, endi dars tugadi, ketaveraymi? Yo'q, ozgina turinglar, ketaverasan uyingga. Ha, xo'p, ustoz. Rejada turaveraman. Muzika chalib tursam bo'ladimi, ustoz? Bemalol. Men chiqganim uchun bemalol. Xo'p, ustoz. Dan dan dan. Bunaqa qilib qo'yay. U ustoz yonida diskoteka ketadi. Nimalar bo'lyapti bunga? Nimadirlar bo'lib ketyapti. Voy, yaramas, nega odam o'ldirding? Ustoz, bilmasdan o'ldirib qo'ydim. Endi qamalasan. Nima, ustoz? Yo'q, men qamalmayman. Nega uni ham o'ldirding? Nega uni ham o'ldirding? Yaramas, hozir meni o'ldirasan, qoch, yo'qol, chiqqin. Voy, do'stlar. Odam o'ldirib qo'ydi. Yigit o'ldirib. Qochdik. Qochdik, do'stlar. Yo'q, qo'ying. Politsiya kelmasa qo'shamiz. Qochdik. Do'stlar, qochdik. Bu mening mashinam emasdi-ku. Ha, bu meniki emasdi. Eshigini yopib qo'yaylik. Ha, millioner do'stlar. Ustoz ko'rib, ustoz, do'stlar, ikkita yigit o'ldirib qo'ydim, qochdik. Hozir politsiya kelib qoladi. Qoch! Qochgan dadamizni o'ldiradi agar ustozim telefon qilsa. Endi bilmadim nima bo'ladi bu yog'i. Xo'p, endi bu yog'i nima bo'lishini bilmayman men. Endi bu yog'i nima bo'ladi bilmadim, qo'rqaman-u. Lekin do'stlar, hammaga xayr, sizlar bilan men Deadfox bo'ldim. Keyingi qismda ko'rishguncha xayr. Agar keyingi qismda tirik bo'lmasam, politsiya qamab qo'ygan bo'ladi meni agar video bo'lmasa. Xo'sh, unda do'stlar, keyingi qismda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan men Deadfox bo'ldim. Hammaga xayr. Hammaga xayr do'stlar. Xayr.